Mana hokimiyatda olduğunu ko'rib turibsizlar, mana Musur rasmi bo'ligini, mana shunday holat, manadagi daraxtlarni olib tashlagan, kesib, mana ahvolni ko'ryapsizlar. Hokimiyat qanchalik rasvo oldidagi fantamini ko'rdik, hozir fantamini ham o'zi dabdala bo'lib yotibdi. Hali fantamni qurishga dashi pul yetmay qoldi tuman hokimimiz Erkin Alimov. Mana ahvol 2 yildan beri fantam shu holatda yotibdi. Fantamni olib, mana buyoqlar mana hokimiyatda oldi. Mana molxona bo'lib yotibdi mana. Jun pun mana shunaqa holat bo'lib yotibdi buyoqlar. Uni sina oldi. Mana holatni ko'rib o'tiribsizlar. Sababiki o'sha fantamni oldida daraxt chamanzor bo'lgan archalarni endi bilmadim ekologiyadan ruxsat olib kesgan bu daraxtni bilmadim. Lekin tuman hokimi agar men o'ylagan hokim bo'lsa bir tinga qimmat tanoyam xohlagan ishini qiladi. Mana holatni ko'rib o'tirsiz. Mana hokimiyatni oldida mana bunaqa sol bolalar bor. 21 asrga to'g'ri kelmaydigan yangilanayotgan O'zbekistonga to'g'ri kelmaydigan. Nargis ham mana qishayib yotibdi. Hammasi mana holatni ko'rib o'tirsizlar. Mana manalar cho'li biyobon bo'lib yotibdi. Xullas dabdala mana hokimiyatni uzoqdan ko'rilgan versiyasi mana. Holatni ko'rib o'tiribsizlar. Mana yana ahvolni ko'rib o'tiribsizlar. Shaffof mahallasi mana bu necha yil bo'ldi mana oga. Mana shu qozilgani mana haligacha mana shunday bo'lib turibdi mana. Domda atrofi mana holatlarni ko'ryapsizlar mana. Musor konteynerlar qanday qishayotdi bu. Вообще mana cho'li biyobon bo'yotdi mana holat. Mana ko'rib o'tirsa mana vanaglarni sal chuqur chuqur joylar mana bunaqa narsalar bilan to'ldiradi. Bu yerda mana ahvol. Holatni ko'ryapsizlar qanchalik qiziqarli qiziqarli yo'ldan yo'lga mana hozir bir tanishimni uyiga ketayotgandim shu yo'l davomida mana shuncha muammolarga uchradim atak muammo qidirib chiqqani yo'q muammoni o'zi meni qidirib kelyapti.